Yo, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha Creeper Girl Sabiha Bobotada. Hop, do'stlar, biza bugun qatiyonyapti. Ey! Mana shunaqa joyi ko'rib chiqamiz. Ya'ni City ochdim. Wow. Ikea, короче, shunaqa joylarni o'rganib chiqamiz. Qani, ketdik. Стоп, man chiroyli yo'q. Wow! Uzun uzun ekan, нормальный ekan. Okey, xo'p. Birinchi bo'lib anidagi yozuv ma'lumotlarni qarab chiqamiz. Nimalar bor ekan, nimalar zo'r ekan deb. Qo'rqinchli ovozlaring bo'ldi. Voy. Bo'pti, mayli. Xo'p, nima bu? Ul Rosheva. Man ruscha tushunmayman нормальный. A, bu manimcha ani bo'lsa kerak. Kiyim sotadigan joy. Да, kiyim sotadigan joy. Ham kiyinadigan joy to'g'rimi? Да, kiyinadigan joylar bilan kiyim sotadigan joy. Agar do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, mana shu Cityni o'ynamoqchi bo'lganlar uchun kommentariyada ismini yozib qoldiraman. Uning uchun sizlar like bilan obuna bosishinglar kerak. Keyin, do'stlar, bitta kanalni ham tavsiya etaman. Bitta kanal bor, Missiya degan. O'shanga ham obuna bo'lib qo'ysanglar, нормальный bo'lardi. Xo'p, bu nima? Anaqami, namoz o'qiydigan joymi? Masjidmi bu? Да. Nima bu? Nima bu? Он ловил покемон в храме. Mana shuni tarjimasini. Dinner Pon. Do'stlar, bu o'yinchimi? Mana shuni tarjimasini kommentga yozib yuboringlar. Ha, bu, do'stlar, adashib kirib qoldik. O'lganlarni anaqa qiladigan joy ekan. Minecraftdami? Osmondan qaranglar, do'stlar. Нормальный, chiroyli. Xo'p, bu poyezd. Bu poyezd. Yurmaydigan poyezd. Да, yurmaydigan. Maktablar yo'qmi? Ana mana bunaqa narsa bizada ham bor. Kran deyiladimi? Shunaqa narsa. Дом li qurishda foydalaniladi. Hop, yana nimalar bor? Bular yana nima? Aha, короче, har xil joylar. To'g'risini aytsam, menga yoqdi. Нормально. Manba дом bo'lsa kerak, a? Давай. Bugungi videoda hech qanaqa прикол siz, hech nimasiz, просто shaharni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Okey. Let's go. Bo'ldimi? Серьезно? Qo'shni, qo'shni deb yursa kerak-da. Да. Manimcha oxiri yo'q o'tlarni. Давай, pastga tushamiz. Bitta yana nima bor? Google'ga вообще mana shu yozuvlarni o'qigim kelmayapti, chunki tushunmayman. Do'stlar, lekin mani o'zim planshetimda bitta anaqa borda. Bitta shaharda shunaqa Minecraftim bor. U yoqda McDonald's ham bor edi-da. Shunga bu yerda ham McDonald'slarni qidirib ko'rishga harakat qilayotganman bo'laman. Nimalar bular? Житель lar ham bor edi, adashmasam. Qanaqadir житель. Notanish joylar. Okey. U mana bitta kravati bor narsalar ekan. Давай kiramiz. Bu ham oddiy дом lar, joylar, to'g'rimi? Да. To'g'risini aytsam, zerikarli, do'stlar, zerikarli. Yo'qmadi. Ha, olov ekan, nima ekandimmi? Слова кпс. Nima u кпс? Bitta magazin bor ekan. Ha, bu maktabmi? Yo'q, maktab emas. Ну, хотя bilmadim. Bilmadim. O, mana bunaqa qanaqadir joy. Nima bu? Nima bu? Kirayman, ey. Do'stlar, deb qarasam bittasi bang etib chiqib kelsa, a bu yerda житель yashaydi, да. Серьезно? Житель yashaydi. Uchastkalar ham bormi? Mana bu uchastka, bu uchastka. Hop, ну mayli, aylangandi, aylanib ketdi. Qanaqadir zavod bo'lsa kerak. Tepaga chiqamiz. Cho'chong deydi mana shu bola ovozlari. Ha, men but nimaligini bilaman. But nimaligini bilaman men. Mebellar sotiladigan joy bo'lsa kerak. Svetlinki, lampi. Ha, da. Aniq mebellar sotiladi. Ikea do'konida mebellar sotiladi. Zo'r. Mana shu do'kon yo'q, magazin yo'qdi, короче. Xo'p, do'stlar. U merda men zerikib ketganim uchun boshqa merga o'tdim. Shuning uchun ham, xo'p, do'stlar, men sabr qila olmayapman. Shunga xos kommentga ham yozaman ismini. Video davomida ham aytaman. Iloji boricha sekin gapirishga harakat qilaman, chunki ko'pchiliklar meni o'g'il bola deb o'ylaydi. Mana do'stlar, buni ismi Minecraft City, Minecraft City desanglar chiqadi. Qanaqa joydamiz biz? Qanaqadamizmi biz? Nega Titaniklar bor-u, shunaqadamizmi? Da futbol. Futbolni zona. Da. Qanaqadir yo'li bor. Qanaqadir joydamiz, lekin yo'qmadi bu joy. Qanicha yo'lga borib ko'raylikchi, qayoqqa boradi u? What the? A, yopiq ekan-u. Qani, yopiq emasmi? Qanichi? Oy, Nima bu? A, nimadir-amda, короче. Qani? Davay, mana ichini ko'raylik. Nima deyapti? Bal by cringe. Anaqa emasmi deb o'ylayman. Bomba bor-ku, shunaqa narsa. Qani, normalniy joylarga o'xshayapti lekin. Wow. Wow. Men mana bitta o'rganish kerak haqiqatan. Voy, Zaynab, lekin mana shunaqa ovozlar bor-u. Qani, skladmi bu? Da, sklad. Ham bu oynami? Серьезно? Да, oyna. Wow. Qadar joy. Oyna. Bu tualet bilan oyna. Okey. Biz davom etamiz ko'rishni. Ko'rishni davom etamiz. Televizor. Mam nima? Kravatmi bu? Rostdan? Kravat. Televizor. Jiddiy, yani qaranglar, kamin yani. Basseyn. Vau, do'stlar. Mana shu menga yoqdi, серьезно, dachaga o'xshaykan, bizani dachaga. Shu yerga qolaman desam. To'g'risini aytsam, yoqmadi. G'alati ekan. Ненормальный ekan. O'zi menga nima yoqadi? Недовольный man o'zi. Boshqatdan kiramiz. Yoqmadi. Qanaqadir joyda biza выживание da ham bo'lar ekanmiz. Voy, mana bu yoqqa ham borib ko'ramiz. Ну, ko'pi g'alati. Nega bo'lmayapti desam endi bu. Xo'p. Загрузка вперед. Okey. Qanaqadir joydamiz yana. Qanaqadir kitob читать. Credits. Check out their YouTube channel. Check out my ikkinchisida esa notes, this is a map. Keyin o'qiyman. O'qiyim kelmayapti. Ilm kitobmi? Nima bu? Made by Feeling. Bilamiz Feelingligini. Qayerdadir ochamiz. Nima? Nima bu? What the? Yo. Nimalar bo'lyapti? A, ochilmayapti. Thank you. Qanaqadir eski pilani joyi emasmi bu? Nima bu? Jonli ekanmi? Третий ga o'tsam bo'ladi, o'tgim kelmayapti. Qani? Qanaqadir ashula red. Nimalarnidir maqsad. Unlock the beacon combination lock before key card to lock it. Man bularni sozlasak bo'larkan shunaqa. Okey. Salyut. Da, do'stlar, bu yerda anaqalar bor, monsterlar bor aniq. Da, bor. Steak pishirsak bo'ladi, steak. Житель akam! Akam! Ne qotyapti? Anaqa tushaylikchi. Yo! Anuni ham o'qib ko'rmoqchi edim. Ну, mayli, shu joyda do'stlar, biz bugungi videoni tugatamiz. Oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat do'stlar. Endi nima deysizlar? Mana shu shaharlarda жителlar bilan прикольный videolar olsam, rozi bo'larmidinglar? Kommentga albatta yozib qoldiringlar. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan nima muammo? Sabiha, yo, Sabiha emas, Creeper Girl bo'ldi. Hammaga xayr.